Diqqat qiling, bu savol sizda aniq muammo bo'lgan. Milliy sertifikat savoli, trigonometrik soddalashtirish: 1 taqsim kosinus x karra kosinus 2x qo'shilgan 1 taqsim kosinus 2x karra kosinus 3x 1 taqsim kosinus 3x karra kosinus 4x va hokazo va hokazo, 1 taqsim kosinus 2024x ko'paytirilgan 1 taqsim 2025x. Shuni soddalashtiring deyilgan ekan. Biz buni a deb belgilash kiritamiz va sinus x ga ko'paytiramiz hammasini. Shunda birlar o'rniga sinus x paydo bo'ladi. Demak, yozamiz: a karra sinus x teng sinus x taqsim sinus x taqsim kosinus x ko'paytirilgan kosinus 2x qo'shilgan sinus x taqsim kosinus 2x ko'paytirilgan kosinus 3x qo'shilgan va hokazo qo'shilgan, oxirida yana sinus x taqsim kosinus 2024x ko'paytirilgan kosinus 2025x paydo bo'ladi. Biz buni, mana bu narsani soddalashtirish uchun bizda formula bor: tangens alfa minus tangens beta. Buni siz sinus taqsim kosinus, sinus taqsim kosinus qilib, bir biriga maxraj bersangiz, sizga sinus alfa minus beta taqsim kosinus alfa ko'paytirilgan kosinus beta degan formula paydo bo'ladi. Demak, bizda mana misolimiz mana shu holatda turibdi. Biz uni tangens qilib yozishimiz kerak. Demak, mana buni biza, ho'p, yozamiz, qarang: a karra sinus x teng, mana bu sinus x ni o'rniga 2x ayrilgan x ga almashtirsak, mana bunga tushib qoladi: tangens 2x ayrilgan tangens x ga tushib qoladi. Mana bu yerdagi sinus x ni 3x ayrilgan 2x ga almashtirsak, shunda yana shu formulaga tushib qoladi: qo'shilgan tangens 3x ayrilgan tangens 2x bo'ladi va hokazo va hokazo. Oxirida ham xuddi shu narsa keladi, ya'ni tangens 2025 karra x ayrilgan tangens 2024 karra x bo'lib qoladi. Endi bu yerda soddalashish bor: tangens 2x bilan minus tangens 2x bir bilan soddalashib ketadi, o'rtadagilar hammasi bir biri bilan soddalashib ketadi. Qoladigan narsa a ko'paytirilgan sinus x teng bo'ladi, mana bu yerda minus tangens x qoladi, oxirida tangens 2025 x plyusdan qoladi, ya'ni tangens 2025 x ayrilgan tangens x qolyapti. Buni yana o'sha formula bilan foydalansak, mana shu formula bilan foydalansak, demak, bu bizga bo'lar ekan sinus, ikkalasini ayirmasi 2024 x taqsim kosinus x ko'paytirilgan kosinus 2025 karra x bo'lar ekan. X, sinus x ni bu tarafga bo'lish qilib olamiz. Shunda a ni topsak, bizga bo'lar ekan sinus 2024 karra x taqsim sinus x karra kosinus x ko'payadi. Uni biza birdan sinus 2x deb yozsak, bitta suratda 2 qo'ysak, shunda bo'lar ekan bu yoqda kosinus 2025 x degan javob chiqadi. Bu.